bolalikdan manga berdi. Har bir inson o'z xalqi tarixini bilishi, o'rganish va o'zga xalqlar o'tmishi va madaniyatiga hurmat ko'zi bilan qarashi lozim. Tarixning jamiyatimizdagi eng muhim ahamiyati u o'tmishimizdan saboq berib, umumiy insoniy qadriyatlar va yuksak ma'naviy timsolida bunyodkorlik va ezgulikka qarab intilishni, hech qachon yovuzlik bilan maqsadga erishib bo'lmaslikni, har qanday vaziyatda ham tarixiy haqiqat bilan yondashishni o'rgatadi. Yoshlarning ma'nan yetuk bo'lib shakllanishida turli sohadagi bilimlar suv va havodek zarur. Xuddi shu bilimlar orasida tarixiy bilimlarning o'rni o'zgachadir. Yoshlar ongida ma'naviy bo'shliq bo'lmasligi, uning o'rniga tarixiy bilimlar ahamiyatini oshirsak, kelajak avlod o'zining kimlarning avlodi ekanliklarini har soniyada his etib tursa, tarix haqiqatini to'la-to'kis bilsa, o'rgansa, bunday avloddan yorqin kelajakni kutish mumkin. Buxoro shahridagi 14-chi umumta'lim maktabida tashkil etilgan tarbiya, tarix, huquq fani oylikning yopilishiga bag'ishlangan teatrlashgan tadbirda ham o'quvchilar ko'z o'ngida tarix jonlandi. Zero tarixning ne-ne sinovlarini boshdan kechirgan xalqimiz to'g'risida kelajak avlodni xabardor qilish barchamizning asosiy maqsadimiz bo'lishi kerak. Maktabning 7-V sinf o'quvchilari vatanimiz tarixidan chuqur iz qoldirgan buyuk ajdodlarimiz va ularning mardlik, matonat va shijoatlilik fazilatlarini namoyish etishdi. Tadbir davomida kuylangan kuy-qo'shiqlar, ijro etilgan milliy raqslar barchaga manzur bo'ldi. Fan oyligini yuqori saviyada o'tishda fidoyilik ko'rsatgan bir guruh o'qituvchi va o'quvchilar maktab rahbariyati tomonidan taqdirlandi. Shuningdek, maktabning tarix fani o'qituvchilari tarixiy obrazlarda boshlang'ich sinflarga tashrif buyurib, kenguru xalqaro matematika onlayn olimpiadasida g'olib bo'lgan o'quvchilarni taqdirlash jarayonida ishtirok etishdi. Xulosa qilib aytish mumkinki, tarix bizning kamchiliklarimizni, xatolarimizni to'g'rilovchi dasturlamaldir. Tarix borligimiz, kelajagimizdir. Shunday ekan, tarixsiz kelajakni tasavvur qilib bo'lmaydi. Tarixiy bilimlar orqali kelajakni barpo etamiz. Buxoro shahridagi 14-chi umumta'lim maktabida tarbiya, tarix, huquq fani oyligi mana shunday yuqori saviyada o'tkazildi.